orasida aktrisa ra'no yarasheva xojona bo'lgach san'atni tark etibdi endi kinolarda o'ynamas ekan ra'na yorasheva va aktyor yodgor sadiyevni to'yi bo'lib o'tibdi kabi mush mishlar keng tarqalib muhokamalar bo'layotgani ko'pchilikka ma'lum ammo aynan ushbu vaziyatga o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan artist ra'no yarasheva bilan bog'lanib ushbu gap so'zlarga qanchalik rozi ekanligiga oydinlik kiritildi xabaringiz bor shu yilning fevral oyida umra ziyoratiga borib keldim turli tadbirlar ijtimoiy kechalarga ro'mol o'rab borayotganimni hazm qilolmayotganlar ham uchrab turibdi san'atni tark etganim yo'q bunday niyatim mavjud ham emas teatrda bir qancha sahna asarlarda ishtirok etmoqdaman ammo kinofilmlarga haligacha takliflar bo'lmadi menga ma'qul keladigan ssenariylar qo'limga tushsa bajonadil rozi bo'laman ochig'i yodgor aka bilan oila qurganimiz haqidagi gaplarni eshitib ajablandim bir necha kundan beri shu so'zlardan boxabar bo'lgan soddagina muxlislarim qo'ng'iroq qilib tabriklashayapti ham yodgor sadiyev bilan aka singildekmiz hamkasbmiz xolos oramizda bunday bo'lmag'ul mish keltirib chiqaradiganlarga hech qanday asos yo'q kimlarningdir nomini qora qilib bo'xton tarqatadiganlar bu orqali nimalarga erishar ekan hayronman bu kabi insonlarga yaratgandan faqatgina insof so'rayman deydi aktrisa o'zining suhbatida kanalimizni kuzatib boring mana shunday qiziqarli xabarlardan ham boxabar bo'ling xayr salomat bo'ling